Sungoq asarida men 37 yil begunoh qamoqda yotgan insonning rolini ijro etganman. Jahongir degan. Shu zonada bir rus olimi bilan bahslashib qoladi. Rus olimi gapirib ketadi madaniyat to'g'risida. Keyin buni keyin millatga tashab qoladi. Nega unaqasilar, bunaqasilar deydiki, ya'ni gapim bor. Madaniyat degani nima? Avropacha kiyim bo'lsa o'sha madaniyatmi? Libosni o'zgartirsa shu madaniyatmi? Madaniyat insonning ichki ruhiyati emasmi? Undan keyin deydi, siz meni xalqimga til tekkizmang deydi. Men uni har qanaqangi kamchiligi bilan ham yaxshi ko'raman. Chunki bu meni xalqim.